xotirjam qo'lin tutsak, qadridan yuksak, sotqinmas mard erkak. Dadam zo'r, dadam zo'r, dadam zo'r. Yo'llariga pospan o'zi, sinovga qalqon o'zi, yer o'zi osmon o'zi. Dadam zo'r, dadam zo'r, dadam zo'r. Ro'zg'orga deb tinmaganim, kiydirib kiymaganim, to'ydirib to'ymaganim. Dadam zo'r, dadam zo'r, dadam zo'r. Magu qolsin qoyadek, ergashganim soyadek, maqtanaman yosh boladek. Dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'r. Ko'rsatmas ko'zda yoshini, halol yegan oshini, yovga bermas boshini. Dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'r. Men zo'rni bolasida, qo'l tutsam yelkasida, odamlarning orasida. Dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'r. Sinovlarida pahlavon, men uchun chin qahramon, hamjon kuyar mehribon. Dadam zo'r, dadam zo'r, dadam zo'r. Ko'pdir aytar uzurim, qalbimdagi huzurim, iymonimsiz g'ururim. Dadam zo'r, dadam zo'r, dadam zo'r. Har luqmasi halolim, siz bilan har qarorim, sultonim siz qirolim. Dadam zo'r, dadam zo'r, dadam zo'r. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan tinchlikda, xotirjamlikda, sog'likda, omonlikda, o'zbegim elining eng bir ko'zga ko'ringan faxrli xonadonlarining birida, Qilchinoq elida mehmonmiz. Bugun O'tkirbek akamiz xonadonlariga O'tkirbek akamizni tabriklab, albatta musofirda yurgan farzandlar nomidan Asqarbek hamda Temurbek farzandlar nomidan barcha oila a'zolari, qizlari, kelinlari, nabiralari nomidan tabriklab tashrif buyurdik. Bugun O'tkirbek akamizga otajonim yozuvlari, chiroyli dekoratsiyalarimiz, shirinlik tortlari, guldastalarimizni olib keldik. O'tkir akamizga, Iqbol opamizga uzoq umr tilaymiz. Ilohim birgalikda farzandlarni baxtini, taxtini, kamolini ko'rib, shu farzandlarga bir umr bosh bo'lib yurmoq nasib aylasin deb qolamiz. Hozir birgalikda albatta Guldiroz Karsaylar bilan davramizga taklif etamiz. Taklif etamiz davramizga. Buzrukvorim, siz mo'tabar jonim dadam. Hayotimga ziyokorim. Canım dada, canım dada, yüksek nazar. Canım dada,
lekin odam sizdek kamtar jonim dadam. Elda yurib kezib olam kishini ko'rdim ancha men ham topolmadim lekin odam sizdek kamtar jonim dadam. Jonim dadam, jonim dadam, yuksak nazar. Jonim dadam, jonim dadam, jonim dadam, yuksak nazar. Jonim dadam. Siz men uchun eng yaxshi inson. Buni har kun aytaman dadam. Borligingiz o'zi baxtligim. Abboqanim mening, ana. Sizdan qaytadan dadam. Og'rib qolsam devorni ushlab, ko'zingizda yoshingiz ushlab, yugurdingiz davolar istab, duo so'rab hammadan dadam, shifo so'rab Allohdan dadam. Ey dadajonim, bir baland tog'im dadam, qadri osmonim, mevali bog'im dadam. Ey dadajonim, dard ko'rmagan dardga darmon dadajonim. Mardonamard og'ritsa ket dadamga aytaman dedim. Siz mening quvvatim kuchim. Siz bor degan qo'rqaman dadam. Bolalikdan o'tgan chog' uchun, holva uchun, o'yinchoq uchun, issiq shirin joy uchun sizga rahmat aytaman dadam. Ey dadajonim, tog'im dadam, qadri osmonim, mevali bog'im dadam. Ey dadajonim, dard ko'rmagan dardga darmonim dadajonim. Ey dadajonim, bir baland tog'im. Ey yashak sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Daramizning aziz mehmonlari, hurmatli insonlar, bugun O'tkirboy akamizni tabriklab, qadam ranjida qilgan aziz mehmonlar xush kelibsizlar deymiz. Tavalludi yomon muborak bo'lsin deymiz. Bugungi kechamiz Shahzodasi malikasi O'tkirbek akamizni, Iqbolay opamizni chin qalbimizdan muborakbod qilamiz. Bir qizroq kasida bo'lsin.
tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin demas. Musofir yurgan farzandlaringiz nomidan, Asqarbek nomidan, Temurbek farzandlaringiz nomidan qolaversa, Asadbek nomidan, barcha qizlaringiz nomidan, oila a'zolaringiz nomidan chin qalbimizdan muborakbod qilib qolamiz. Sizlarga uzoq umr tilaymiz. Bitmas deganimiz vaqt tilab qolamiz. Mudom xonadoningizga kelsak, mana shunday yaxshi kunlarga, tavallud ayyomlarga, bayramlarga qolaversa, musofir yurgan farzandlaringizni, Asqarbekni, Temurbekni, Asadbekni uylantirgan to'ylaringizda diyorsiyasi bilan birgalikda tashrif buyurib, siz azizlarni, xonadon sohiblarini, qavm qarindoshlarni muborakbod qilmoq nasib aylasin deb qolamiz. Allohim bergan umrni bir-birlaringiz bilan chiroyli qilib yashashingizni, mazmunli qilib yashashingizni Yaratgandan so'rab qolamiz. Sizlarga uzoq umr tilaymiz. Ilohim 60, 70, 80, 90, 100 yosh bilan yuzlashtirib, O'tkir akamiz 100 yoshga to'libdi, Asr bobo bo'libdi, Iqboloy opamiz, yo'q, enamiz bo'libdi, Iqboloy enamiz 100 yoshga to'libdi, Asr momo bo'libdi deb siz azizlarni muborakbod qilib kelmoq ham nasib aylasin deymiz. Allohimning marhamati keng deganlardek, ilohim mana shu Allohimning marhamatlari yetib, sizlarni hojota hojona qilmoqni mana shu farzandlaringizga nasib ro'z aylasin deb qolamiz. Tabriklaymiz, chirqarimizdan muborakbod qilib qolamiz. Tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Bir kun ro'z qarsaylar bo'lsin. Bugungi kechamiz qahramonlarni chirqarimizdan muborakbod qilib qolamiz. Musofir yurgan farzandlaringizdan inshaalloh omad tilaymiz yurtimizga, oilasining bag'riga, vataniga sog' salomat kelishlarini Yaratgandan so'rab qolamiz. Ilohim, musofir yurgan har bir yurtdoshimizni isharda omad tilaymiz. Yurtimizga sog' kelsinlar. Alloh madadkor bo'lsin. Mana shunday topgan daromadlari, pullari yaxshi kunlarga otajonisini, dadajonisini, farzandlarini mana shunday yaxshi kunlarga xursand qilishga sarflansin deb qolamiz. Tabriklaymiz, tavallud ayyomlar muborak bo'lsin deb qolamiz. Egningdagi ikki farishta, qilmishlaring uchun qozidara, savob uchun qilingan ishda ota rozi, Xudo rozidir. O'g'il qizim bo'lmasin deb xor. Bizlar uchun tutar kasbkor mehr ila tevratar ro'zg'or, ota rozi, Xudo rozidir. Nasibamiz kasbidan tergan, ko'ngildan ko'p maslahat bergan, shu hayotga tayyorlab turgan ota rozi, Xudo rozidir. Ona oydir, otadir quyosh. Oilaga padar erur bosh. Ezgulikka bo'lsang sirdosh, ota rozi, Xudo rozidir. Ilohim otalarimiz, onalarimiz baxtimizga sog' omon bo'lsinlar, dunyo tirkincha tursinlar deymiz. Qani endi mana shu yerda akalarimizdan, opalarimizdan, onajonlarimizdan, do'stlarimizdan yaxshi tilaklaringizni qabul qilamiz. Bizimdan barchangizni chiroyli qo'shiqlarimizga, o'yinlarimizga taklif qilib qolamiz. Kimdan boshlaymiz? Xush kelibsizlar. Tabriklar qo'yasiz. Ben xalas. Vaqirdan bitiramiz. Eqday bir akang. Tabriklang. Ağam diye. Dayaga bir. Yakin tutun. Rahmat. Jiyan, kelin bilan qo'sha qarrim. Xudoyim yuzlariga kiribdinglar. Ana shu bolalarning to'ylarini hammamizga ko'rish nasib etsin Xudoyim. Tavsiq bo'lsin. Bir de shunday yaxshi kunlarda, to'ylarda uchrashish nasib etaversin. Baxtli bo'linglar, yuzlariga kiribding. Rahmat. Salomat bo'linglar. Tabriklaymiz sizlar ham yetirsiz shunday yaxshi kunlara. Qani xolajonsinlar eshitamiz. Rahmat. Yine bugün ukamiz O'tkirbek bilan kelinimizning tug'ilgan kunida o'tirgan ekanmiz. Xudoyim hamisha shu xonadonga to'y deb kelaveray. Shu Moskvada yurgan bolalarimizning ham topganlari to'ylarga buyurg'ay. Uka, Xudoyim 100 yoshlarga kirib, iqbol bilan tek qarishib o'rgaysin. Tabriklayman uka. Qarsaklab o'tirsin. Bölüme yaxshi. Söyle. Tuğanlar bilan tabriklayman. Iqbolga qo'shaqlar. Ballar vaqtida sen so'g'ib kelsa, safarda ballarimizni topganlar ham yaxshi kunlarga, to'ylarga buyurmay. Qo'shaloq kelmagandan hamma og'ayni
yo'lda yurish nasib etsin. Rahmat. Böyle tebriklayman tug'ilgan kunlaring bilan. Ular bilan qo'sha qarayib, nega orzu-niyatlaringiz orayib qo'shaversin, yuzga kirgandan shu yerga o'tish nasib etaversin. Rahmat. Yani xalam bilan doim ruhlari shod bo'lsin. Ular ko'rmagan rahatlar sizlar ko'ravergaysizlar. Ular qilgan yaxshilarni sizlarga bergan bo'g'ay. Dedim şu xonadonga kelsak, hamisha yaxshi kunlar, to'ylarga kelaverik. Tabriklayman yana. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Mana bugun bir Nurullah xonadonda bir katta tantanali to'y. Ukamiz tug'ilgan kun ekan, tabriklaymiz uka tug'ilgan kun bilan. Xudoyim shu Xudoning bergan yaxshini yasha. Shu qo'l bilan teng qarashib, Xudoyim shu mana maydondagi bolalar Asqar, Temur, Asad tashkil etganda Asadbek yo'qki. Xudoyim shu so'yilga shu bolalar. Xudoyim qo'shilib kelinlar qaytgan vaqtimdan bundan ziyod o'tirishni nasib etsin. Hammaga rahmat. Ag'ayni duolar kelganlar uchun. Salomat bo'lib, qarsaklab bo'lib tursa, mana yaxshi tilaklarni davom ettiramiz. Tabriklab qo'yasiz. Onajonim, umringiz ziyoda bo'lsin. Bir yaxshi tilaklarni bitirasiz. Farzandlaringizga baxt tilab qo'yasiz. Artık Salomat bo'linglar. Mana yaxshi tilaklarni davom ettiramiz. Tabriklab qo'yasiz. yaxshi. Tug'ilgan kun ekan, o'tkazamiz. Qizimiz bilan qo'sha qarib, baxt saodat bo'lsin. 100 yoshlarga kirgan Xudoyim. Bolalarning rohatini ko'rib, kelinlarni yurganda bir shunday turganga. Baxtli bo'lsinlar. Qo'sha qarib. Hamma yaxshi kunlarga kelganmiz. Shu to'ylardan o'tirishasiz. Hamma joni hasratda bo'lgan. Tabriklayman tug'ilgan kuning bilan, 100 yoshlarga kirgaysizlar. Xotin bilan teng qarashib, farzandlaringiz rohatlarini ko'rgaysizlar. O'tkir tabriklayman tug'ilgan kunlar bilan. 100 yoshlarga kirgaysan. Qo'l bilan qo'sha qarib, qo'sha kelinlarni olib, afsuq, cho'liq yo'liqlar sevib nasib etgan Xudoyim. Baxtli bo'lgansizlar. Tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Xudoyim 100 yoshlarga kirib, checham bilan teng qarashib o'tiraysiz. Ukamlar nomidan ham tabriklayman Xudoyim. To'p tashib o'ynab kulib kelgaylar. Tabriklayman yana bir bor. Salomat bo'linglar. Qani Asadbek keling. Sizlar ham yaxshi tilaklaringizni bildirib qo'yinglar. Sizlarni yaxshi ko'raman deb turib quchoqlab qo'ying. Salomat bo'ling. Uylantirgan to'ylarda bosh ol vermak nasib etsa, qani keling. Abamni yapma. Endi ko'rishamiz ya. Sizlarga kirib biring, siz yaxshi ko'raman. O ilacın yok mu? Salomat bo'ling. O'tkir aka juda ham baxtli inson ekansiz. Mana shuncha farzandlaringiz, qavm qarindoshlar bilgan sizni yaxshi kuningizda yoningizda hammasini o'ttirdilar. Allohim bergan umrni mana shu Iqboloy opamiz bilan qo'sha qarib, birgalikda shu farzandlarning rohatini ko'rib yurmoq nasib aylasin deymiz. Endigi so'z navbati bugungi kechamizning qirolichasi Iqboloy opamizdan eshitamiz. Mana shu yerdan aziz mehmonlar, turmush o'rtog'ingizga, juft halovingizga, farzandlaringizga o'zingizning tilaklaringizni bildirib qo'yasiz. Dedesine uzak umr tilayman. Shu safar yurgan bolalarni sog'lom o'ynab kulib kelgan. Og'ay tug'alar hammangizga kelganlaringizga rahmat. Sizlarga da rahmat. Yaxshi kunlarimizga kelaverdiysizlar. Salomat bo'linglar. Qani qarsaklab o'tirsin. Do'st bilan yasha, kamol top inson. Do'stsiz o'tmagay, umring hech qachon. Qani do'stlarni ham taklif qilamiz, yaxshi tilaklarni eshitamiz. Qani kelinglar. Ortiq aka. Tabriklab qo'yasiz.
Xush kelibsizlar. Yaxshi tilaklaringizni bildirib qo'yasiz. Nazlılar var. Askar, tebriklimen. Timur. Şuna tebriklimen. Ben baktım. Şu ben bir geçti oynayıp kulübese. Dostum, ben bugün TV tapmaqlıyken qo'shonimda qo'shaman. Safarda o'g'illar ishlarini mo'l. Shu yerda yigitning. Xalqning yaxshi yo'llariga nasib etsin. Vaqti bo'lsa bunday. O'rnin uzoq bo'lsin. To'ylardan jiddiy do'st o'ylamak bizga nasib etsin. Dostum tebriklayman. Allah kelin bilan bolalar bilan majburiyat vaqtida yashab. Tebriklimen. Vallahi baxtli bo'l. Vallahi hayatını gör. Vermiş. Herkese yaxshi kunlarni tilayman. Bu bir do'st qildimi? Kelin bilan qo'sha qarab bolalarning hayotini ko'r. Menda safarda bolalarimni eson-omon kelsin. Yo'l tashiqlarini tabriklayman. Umring uzoq bo'lsin. Ey yaşang sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Do'stchiligimiz abadiy bo'lsin. Ilohim har biringizni xonadonimizda mana shunday fayzli kunlar, to'ylar, bayramlar, to'ylar bo'lgan vaqtimda mana shunday yonma-yon turib, yelkadosh bo'lib yurmoq nasib aylasin deb qolamiz. Endigi so'z navbati bugungi kechamizning qahramoni O'tkirbek akamizda eshitamiz. Do'stlaringizga, farzandlaringizga, qavm qarindoshlar, akalaringizga, opalaringizga o'zingizning tilaklaringizni bildirib qo'yasiz. Tashkillashtirib olgan kim ekanligini men bilmadim u. Sog' bo'lsin aytib. Mana kelgan og'aylar, yaqin o'rtoqlarim bor, hammasini shunday uylarda to'ylar bo'lsin. Shu to'ylarga borish bizlarga nasib etsin. Shu safardagi yigitlarimiz omon kelsin. Topqanlarına barakat bersin. Sog' bo'linglar, bo'lalar, jo'ralar, akamlar. Dayı. Kelinler sizlerge bırakmayın. Salomat bo'linglar. Iltimos qilsanglar bo'lsin. Ertang Asqarbek o'g'lim tabriklayman tug'ilgan kuning bilan. Umring uzoq bo'lsin. Hamisha yaxshi kunlarda o'tirish nasib etsin. Sog'-omonga yetsin. Ey yaşang sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Musofir bergan Asqarbekdan ertangi tavallud yomg'ir shukrona kunlari bilan tabriklab tashrif buyurdi. Xudo xolasa kelganingizdan so'ng to'y tabriklaymiz. Uzoq umr tilaymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Siz bilgan, siz kutgan, siz sog'ingan tabriklar loyihamizda davom etadizlar. Qani endi barchangizlarimizga cho'liki qo'shiqlarimizni, o'yinlarimizga taklif etamiz. Go'zallik qo'shiqlarimiz siz azizlarimiz uchun bo'ladi. Qani davramizga taklif qilamiz.
qoling bir kun armon bo'lar ekan o'z bolasiga yo'l ko'rsatib turar ekan duolarim olib qoling bir kun armon bo'lar ekan siz meni qanotimsiz dada hayotda men ishongan odamsiz odamimsiz dada yolg'iz dada siz meni qanotimsiz dada men sizdek bo'lgim keladi sizga o'xshab yurgim keladi dada g'amxo'rim dada ey aman Hey, qani Xorazmlarga salom aytamiz. Ishday, hada maytgan bolam. Ha, akalarimiz. Hoy, hoppa. Ishday. yangrataman lazgini yalla qilib qo'lda saz lazgi kuyi yayrasa turlanasan beqiyos chehra ochib oy kabi naz qilasan sirnoz lazgi bilan davraga fayz kiritir senga xos lazgi bilan davraga fayz kiritir senga xos ala yuz boy qara yuz boy ala yuz galbari hey qara yuz galbari oyna jo'shib lazgi bu san'atimiz ko'rkidir nazmini va maskani ko'hna diyor mulkidir berganini o'zga ziyon yangi zamon irkidir mehnatimiz tuhfasi bizga o'yin kulgudir mehnatimiz tuhfasi bizga o'yin kulgudir ala ko'zi boy qara ko'zi boy ala ko'z galbari hey qara ko'z galbari
Metel anam kayısı Derdine derman bular Harazımın ezgisi Derdine derman bular Harazımın ezgisi Ala gözüm boy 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 Kara gözüm boy boy Ala göz gel beri hey Kara göz gel beri Ala gözüm boy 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 Kara göz boy boy Ala göz gel beri hey Kara göz gel beri Ala göz boy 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 Kara göz boy boy Ala göz gel beri hey Kara göz gel beri Aman
एक कमरे में बंद हो और चाबी हो जाए Katta rahmat hammangizga. Sog' bo'ling.